Lekin obunachilar, mana ajoyib bo'lgan so'rimiz, ya'ni gulxo'y so'rimiz tayyor bo'lgan. Ko'rishlaring mumkin. O'ta скромный, o'ta chiroyli chiqibdi. Bunaqasi 2,5ga 3 do'stlar. Oyoqlari qayrog'ochdan bo'lgan, qolgan yerlari o'ris yog'ochdan bo'lgan. Tayyor holati. Do'stlar, savollar bo'lsa kommentariyada yozishlaring mumkin. Sizga qanaqangi fasollar yoqadi, o'shalarni yozsangiz ham bo'ladi. Oyoqlariga keladigan bo'lsa, qattiq materiallardan tayyorlanadi, qayrog'och, yong'oq, chinorlardan tayyorlanadi. Do'stlar, bizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Kanalimiz rivojiga hissa qo'shasizlar degan umiddaman. Like bosib qo'yasizlar. Do'stlar, ko'rishganda ko'rishguncha aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p.